Hamı yokta joylanıştırdım. En de düşüngen düşündü. Ozan, oşana bir kızıqa digen insanlarının maşanayda yol yorulana kursatı buraya atış niyatım var. Kuretken bozayla çukurluyda toğlanı orası joylaşken şakarçı. Yes. Say thank hello. You. Thank you, Muhammad. Uzbekistan. Uzbekistan. Thank you, my brother. Thank you. I am from Tunis. My name is Muhammad and I am Muslim. Thank Alhamdulillah. You. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, Abror Jahongirovich kanal a'zolari. Bo'lmasizlar, yaxshimisizlar? Mana xudo xolasa videoda sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Yangi videomiz Ispaniyadan boshlanyapti. Ispaniyada hozir Barselona shahridan 50-60 km uzoqlikda joylashgan mana shu parkingda turibman hozir. Yuk yuklab oldim 24 tonna 200 kg. Bugun 24-may 2023-yil. Havo harorati 28 gradus issiq. Bismillahirrohmanirrohim. Mana shu yuklarni yuklab oldik. İspanya taassurotlari juda ham boshqacha. Xullas remellar bilan tortib chiqqanman remellarni. Yelim ugilla qo'yib chiqqanman burchaklarga va mana bu bilan oxiriga qo'yib qo'yibman sababi ketib qolmaslik uchun yuk. Ana shunaqa 8 ta rulon ortdim. Rulon qog'oz rulon bu. Qog'oz. Bu nimadan yasalgan deyishingiz mumkin. Oddiy daraxtdan yasaladi qog'ozlar, lekin bu arpa bodyon degan narsa bor ekan, arpa bodyon. Eshitgan bo'lsangiz kerak, o'sha arpa bodyonni tanasidanmi, bargidanmi, nimasidan bo'lsa ham o'shani yasalar ekan, faqatgina Ispaniyada chiqar ekan. Ana shu narsani Ispaniyadan yukladik, retsept shunaqa issiq hozir chiqa olmasi bo'lmaydi. Voy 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 voy. Ispaniya o'zini issiq harorati bilan esda qolarli taassurotlar uyg'otmanda. Ispaniyada o'zimcha o'ylovdim. Barcelona tem bo'ldi, men Barcelona fanatiman. Shuning uchun zo'r-zo'r videolar olaman deb niyat qildim. Lekin shahardan ancha uzoqligim uchun, Barcelona shahridan uzoqligim uchun video ola olmadim. Nechi u? Xudo xolasa nasib qilar. Madridga yoki bo'lmasam Madrid shahriga, Barcelona shahriga borib ekskursiya qilib video qilish. Hozircha bugungi videomiz davomida Italiyaga yo'l olamiz. Ana shu qog'oz rulonlarni olib Italiyaga yo'l olamiz. Va yo'l davomida sizlarni Fransiyaning eng chiroyli joyi, daje Parijdan ham chiroyli joyi bo'lgan Monakoga ozginagina sayohat qilamiz. Hech bo'lmasam yo'lda to'xtab bir tomosha qilishga vaqt bo'ladi. Videoni kuzatishda davom etinglar. Men bo'lsam hozir eshigini yopib ruldan sizlarga vaziyatlarni ko'rsatib boraman. Bir oydan oshdi kadensiyaga chiqqanimga. Yana bir oy ishlab nasib bo'lsa shunaqa plan qilganman. Bir hafta 10 kun dam olaman, o'sha payt telefonni tuzattirib olaman degan plan qilganman. Xudo xolasi oz qoldi. Aytib o'tganimdek, bu Ispaniyada cho'l hudud, ya'ni sho'r tuproq joy ko'p. Sababi bir tomonini O'rta Yer dengizi, narigi tomonini esa Atlantika okeani. Suvni o'rtasi joylashgan joy, chegaradosh davlatlar. Portugaliya u tomon, chap tomonda Portugaliya, o'ng tomonda Fransiya. Hozir biz Fransiya tomoniga qarab ketyapmiz. Fransiya bilan qo'shni davlat hisoblanadi. Fransiyadan o'tamiz, Fransiyadan o'tib Italiyaga o'tamiz. Ya'ni o'sha Monako bilan bu O'rta Yer dengizini bo'yi bilan o'ng tomonda, o'ng tomonimizda shunaqa anovlar bo'ladi hozir. Xudo xolasi oz qoldi, yo bugun kechgacha uspet qilmasak ertaga ertangi kunimga to'g'ri keladi. Sizlarda bo'lsa bitta ikkita kadr keyinroq davom etadi u narsa. Shunaqa qilib bugungi sarguzashtlarimiz davom etadi. Kanalda yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'lib qo'yib videoni kuzating. Marhamat, ko'rishingiz mumkin Fransiyagacha 500 metr. 500 metrdan keyin o'sha Fransiya. İspanya bilan shu Fransiyaning chegarasini hozir qanaqa bosib o'tishimizni ko'rishingiz mumkin bo'ladi.
450 metr. Shunaqa podyom mana bu Jizzax perevalda bo'lmasam vodiydagi perevalda hech narsa emas. Shunaqa katta katta perevalda. Hozir 1 2 3 Ayoy mana. Endi kirdik lekin. Fransiya. Bonjour. Fransiyaga xush kelibsizlar. Mana endi yo'lda davom etamiz. Videolarda yengil mashina haydab ketganday, daz yengil mashindan ham oson haydab ketganday tuyuladi, lekin aslida haydavorib ham charchaysiz. Vechno rulda o'tirib ketaverib ham. Shuning uchun hozir parkingga to'xtab 45 minut dam olib olaman. Va sizlarga bitta narsani hozir ko'rsataman, kartadan qayerda ekanligimni va qayerga ketayotganimni globusda mana bunaqa katta qilib ko'rsataman. Sababi ko'pchilik ishonmaydi, men bu Fransiyadaman. İspaniyadaman, İtaliyadaman deganimga quruq gapdek chiqadi. Shunga hozir mana yaqinlashtirib ko'rsataman. Mana bu yashil joy, yashil bilan belgilab qo'ygan joy bu mana yurish boshlagan joyim va qizili boradigan joyim. Hozir yurish boshlagan joyim mana. Barselonadan 50 km, 60 km uzoqlikda boshlovdim, eslasanglar agar. İspaniyada boshlovdim. Mana boshlagan joyim va ketayotgan yo'lim. Hozir mana bu yoqqa kelib to'xtadim parkingga. Oldimda o'rta yer dengizi, mana o'ng tomonimda, mana shu taraflarda endi mana shuni orqa taraflarida o'rta yer dengizi. Ko'ryapsizlar qanaqa joylarda men hozir? O'zbekiston, bitta mana shu taraflarda o'ng tomonda, Osiyoda, bu Yevropa. Va borayotgan joyim Monakodan o'tamiz dedim va mana Marseldan ham o'tamiz. Marsel. Marsel bilasizlar, taksi kinosi olingan joy Fransiyada. Marselda ham atrofidan o'tamiz va Monako, mana dengiz bo'yi, o'rta yer dengizini oldidan o'tamiz, prem oldidan. Nasib bo'lsa, mana shu yoqda sizlar bilan bitta chiroyli video qilishga harakat qilaman. Agar dengizga yaqinroq joydan o'tsak, chotib uzoqroqdan o'tayekanmiz. Dengizga yaqin joydan o'tmasakanmiz. Ana sizlarga omad, mana sizlarga omad. O'tgan safar o'tdim, video olmadim. Ana. Xullas ko'ramiz, agar yaqinroqdan o'tsam video qilishga harakat qilaman. Savona. O'zi mana Italiyaga yaqinlashyapmiz, Jenova. Bu yoq Italiya. Milandan ozgina o'tib mana shu joyga yuk tushiramiz. O'sha 24 ton 200 yukimizni tushiramiz. Yuk og'ir. Ko'rdinglar mana kartadan. Yuki mancha og'ir. Xullas yo'lda davom etamiz. Qiziq joylarga borib videoni davom ettiraman. Unaqa bo'lar bo'lmas joylarda quruq gap bilan o'tkazib yubormasdan. Oxirgi marta to'xtaganimdan keyin 2,5 soatga yaqin yuribman. Patmuzka mana shunaqa kichkina-kichkina avtobanchalardan yurib ketyapman endi, natsional ganchlari bilan aralash. Iloji yo'q, bizani firma mana shunaqa, ya'ni yo'llarni oralab manzilga tezroq borishimiz uchun va platnaya dorogadan kamroq yurish uchun mana shunaqa yo'llardan yuramiz. Ну, lekin yaxshi. Qaysi muzika mana shu? Kim aytgan? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Mashinani parkingga joylashtirdimda, endi yana 45 minut dam olib, pauza qilib, shu orada keyin mana suvini ham to'ldirib olishim kerak. Ay, 20 litrli bochkachamga suv sovib olishim kerak. Mana shuni to'ldirib olish kerak. Xudo xolasa buni ham to'ldirib olamiz. Ertalab yuz qo'l yuvishga kerak bo'ladi. Zo'r kichkinagina kompaktni parking. Aplata darogdan o'tgandan keyin сразу kiraverishdi. Bitta joy bor ekan. Mana shu qo'yib oldim. Suv bor ekan buni yo'qda.
Sahne bu tamamında parkingde ovqatlanadigan joylar bor ekan. O'tlarni o'rib tozalab qo'yibdi. Chiroyli, qaranglar. Turishini. Where are you from? Philippines. Yeah. This is good. I am from Uzbekistan. Huh? Uzbekistan. Pakistan. Uzbekistan. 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 Ha? Lituania, Lituania. İngilizcem cevabını hatırlatamıyorum ama hazır. Uzbekistan'dan ben diyenim için ben bilen ki rasmi şu aldılar. Filip birlikle. Ne de bilmesem ne mas kızıp. Belki yaş bu diyenim için, belki Uzbekistan'dan bu diyenim için. Şuna iyi yapılar. Ben bu avtobüs şoförü hazır Fransa'nın avtobüsü iken bana. Scania. Kuretken bu seyle. Bana şu, hulas, ben geyti yaptı hazır. Yordam kuar. Sen çıkıp gitmeyen bu sen, oranını ben koyamam. Ve ben yengil maaşından 2-3 kilometre zor oldu. Yani şunu geçeyim ama bar koydu dedi de, hop dedim. Şimdi şunu hazır. Akihan'ı alıp gitmeyen misin Fransızlı? Akihan'ı aşağıdım, cöyük ver ama. Alright, thank you. Good morning. Good morning. Ça va? Bonjour. Bonjour. Where are you from? I am from Uzbekistan. Uzbekistan. Good. Good. Uzbek. Okay. Ah, good. This. Alright. It's new. New. Good. Where are you going? No. Italia. Italia. Oh, okay. Milan. Huh? Milan. Milano. Milano. Okay. Yes. Say hello. Thank you, Mohammed. Uzbekistan. Uzbekistan. Thank you, my brother. Thank you. I am from Tunis. My name is Mohammed and I am Muslim. Thank Alhamdulillah. You. Alhamdulillah. Thank you, bro. Thank you, brother. Yeah, I am driver bus. Mm-hmm. Thank you. Thank you. See you soon. Gap yok. Zor akeken vabşi. Burgan Bosey'le akeni okip koydum. Tunis'ten iken. Müslüman akeni. Gülavnisi. Zor adam akeni. Gap'la açıp geldi. İngiliz dilde ozma ozma. Gap'la çalama. İçtiken Bosey'le akeni. Mizatil'le şu videonu üstü cahini koyama. YouTube'ke. Ağlasın da olduğun kadarı kurgansızı. Yaklaşıp geldik. Yine yaptılar, tuş sen bana oradan verdin, ben sana bir kofi alırım diye yaptılar. Yo yo dedim, rahman hareketim, gireyim aslında. Gittik ama rahman, çalış durup ben dedim. Menajerim yatırıp kalırdı, o zaman hazır. 45 metre kıldım. Yine kursam buldu. Ama selam etti. Uzbekistan ahlıge, ahlıge. Selam at buluyla yolda devam etmemiz. Sargızaş'ta amaçla bu devam etmem. Fransiyaga o'tganimdan xursandman, qanaqadir bir. Baribir xuddi bir yaqin tanish joylarda yurgandekman. Chunki Fransiyada ko'p yurib, ja ko'p bo'lgan, ko'p emas, siz bir oy yurdim. No, lekin osmon chiroyli Fransiyada. Bir yurgan sari odamni ko'ngli ko'tariladi. Ispaniya cho'llarda yuraverib, hozir zerikkan ekanman. Ha, yana mana bunaqa sarguzashtlar bo'lgandan keyin odam ancha bir yengil tortadi, kim bilandir gaplashsa. Zo'r suhbatlashib keldik avtobuschi bola aka bilan. 56 yosh ekan aka. Yoshi katta ekan. 4 ta bolasi bor, temboyli. Mana endi 85 tezlikda yuribman, unga sekin tuyuldi avtobusiga. Men 100 dan kam yurmayman dedilar. Ama spusk ile mi var mı şuna kadar? Uza avtomatikski retarda koşuladı. Tizli yaşı vurgen sarı avtopilotta gidiyordu kendim için. Karayla hamı cüy yam yaşı. Çıraylı ya, beraber. Ne maddiyle? Yani yağmur yok kenge, hava top toza bugün. Zor. Yani 2 saat yakın yurağımız. Saat 18:29. Bir yarım saat yürürken mi? 8'den utup, sıranayı yapıp, bugün geç gün duyatıp, dam olamız.
ertalab 5:40 da ish kunini boshlaganman. Shunda 15 soat bo'ladi. 15 soatga yaqin vaqt bo'lish bilan yopaman va bugungi kunni tugatamiz. Mana shunaqa bo'lishini bilib, 2-3 ta parking mo'ljallab keluvdim. Soat 20:07, 20:42 gacha vaqtim bor. Undan o'tsa o'zi 15 soatlikdan o'tib ketib qoladi, shtraf ko'tadi. Yomon chiroyli joylardaman lekin. Shuncha video olib, xunuk joylarda, ya'ni chiroyli joyga kelganda mana shunaqa shoshilib parking qidirib. Mana sizlarga Nice shahri. Shunaqa chiroyli, shunaqa chiroyli endi. Ko'z bilan ko'rganda albatta. Krasota. Hammasi o'z yo'liga, lekin go'zallikdan ham bahramand bo'lish kerak. Chiroyli ekan lekin, ha? Mancha. Ko'rayotgan bo'lsanglar, chuqurlikda tog'larni orasida joylashgan shaharcha. Hali ham parking topolmadim. 22 minut vaqtim bor. Mana shu vaqtsiz tugayvergandan keyin o'ylab tushaveradi bari miga. Jay bo'lmasa mana shunaqa soska qo'yib uxlayveraman. Noiloj lekin. Iloj boricha parking chiqsa zo'r bo'lardi. Zo'r chiroyli joydan o'tyapman. Tog'li juda ham ko'p, shuning uchun tunnellar ham juda ham ko'p. Osmon juda ham chiroyli. Qaranglar, Aplata darogadan shunday o'tdim-da, mana bu yerda parkingcha bo'ladi har doim Aplata darogadan o'tgandan keyin, lekin joy yo'q. Bu yerda ham joy yo'q, bu yerda ham joy yo'q, oxir yo'lni ustiga qo'ydim. Biz bitta emasmiz, bir o'zim emasman. 3 kishi to'xtadik. Bular ham xuddi men bilan birga keldi. Mana shu yerga qo'ydik-da hozir. Iloji yo'q endi, boshqa joy yo'q. Menga ko'pchilik Yevropada avvaldan beri ishlab yuradiganlar aytayapti. Sen rasyotingni olmasdan yurasan, shuning uchun ham shunaqa bo'ladi ko'p deydi. Bizada menejerimiz shunaqa, masalan, 1 soat oldin to'xtashga yoki bo'lmasam 1 soat vaqting bor, nima aytmayapsan deb shtraf qilaman deb. Xullas, bosib ishlatadi. Qo'polroq qilib aytganda. Bizani firmaning tintovkalari mana shunaqa ishlaydi. To'g'ri nasli. Bo'lmasa menga ham jazar emas. 15 soatga to'g'rilab 2 minut qolganda hozir stranani yopdim. 2 minut qolganda. Agar bu yo'l topolmaganimda hozir vaqtim o'tib ketadi, shtrafga o'tib ketadi. Shtrafini bilasizlar, agar minimalni 400 evrogacha shtraf bo'lsa, agar o'sha общий времядан o'tkazib yorsa. Endi shunaqa nima deymiz? Xudoga shukr, joylashib oldik. Bo'ladi, ertalabgacha turish. 9 soat dam olaman-da, ertalab 9 ga 9 18, ertalab 6. 5:30 da turib, zavtrak qilib 6 ta yuraman Xudo xolasa. Xayrli tun. Men bo'lsam ovqatlanib, uxlab dam olaman, ertalab videoni davom ettiraman. Xayrli tong hammaga. Soat 5:41 bo'ldi. 5 ta turdimdan keyin yuz qo'lim yuvib, zavtrak tayyorlab, mana endi zavtrak qilyapman. 5:41 bo'lsa yana 15 minut turamanda, keyin strana ochib, mana 9 soatdan oshgan. Keyin bemalol yuramiz. Kelinglar zavtrakka. Hozir taxografda strana ochayotgan paytim chisloga qarasam, bugun 25-may ekan. Oramizda maktab tugatuvchilari bormi, bitiruvchilari? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Ha, maktab tugatganimga ham 7 yil bo'pti. 2016 tugatganman. O'zim 2000 yilman. Vaqt o'tib ketganini qaranglar. 7 yil bo'pti. Gap yo'q. Ana endi yo'lda davom etamiz. Italiya tomon ketdik. Go'zallikdan bahramand bo'linglar, prosta. Kemaganga yarasha mana shularni ko'rsanglar ham, lekin sizlarga yoqyaptimi? Qaranglar buni.
to'g'risi men bunaqa chiroyli joy ko'rmaganman. Gap so'z bo'lish mumkin emas. Menga eng yoqqan joy Yevropada mana shu Monako bo'ldi. Undan chiroyli joy hali ko'rganim yo'q. Vigruska joyimiz xuddi shunaqa mana. Qog'oz ishlab chiqaradigan, qog'oz qayta ishlasa kerak, endi bundan nimadir yasasa kerak. Hozir yukini tushirib olamiz. Mana pritsep ochib oldim. Ochib taxtalarini olib chiqib, hammasini qo'yib oldim. Ko'rayotgan bo'lsangiz mana, eski bu. Menga yangi qo'yib berdi o'tgan safar. Shuni bitta ko'rsataman hozir yana sizlarga. Pritsepchi zo'r endi. Bemalol ochilib, bemalol yopilyapti. Mana. Yangi. Raslan. O'z javonaqa vahmali narsa emas ekan. Yechib qo'yib berdi. Qiyin emas ekan buni qo'yish. Bir soat vaqt ketdi ketgan bo'lsa. Endi yuk tushirib olamiz. Kuzatish davom etinglar. Bugungi ish kuni hali tugamaydi. Endi yukni olib kelib tushirding, 1000 km yurding. Desanglar, yo, adashasizlar, hali ish tugagani yo'q. Hali bitta yuk yuklashimiz ham kerak menimcha. Hozir so'raydi, yuk tushiryaptimi deydi. Ha, desam, yangi yuk oladidan keyin davay yukla deydi. Shunaqa gaplar. Oxirgi minutigacha ishlaymiz 15 soatda. Pritsepni men bu tomonida men bu orasi juda ham keng emasdi. Bu degani men qog'ozni bo'yi uzun.
Yüklegenden keyin tuşurup koyacağım ben. Hazır yine kurtarıp koydum. Yani çıkarışta 3 teyip kalışı mümkün. Burası ben. Bunun için ben bu knopka bilen. Knopka dedim ben. Ben breechak bilen. Kurtarsa bulardı. Şimdi tepe kurtarlardı. Hazır. Bunu kurtarsam. Karayla çaptım onu balen tuttur. Burası ben. Ben şimdi kurtarıp. Stop çürütken payet. Çıkar etken payet. Pritsepki teyip gitmesi için. Amına sen kubu gendin ki şimdi ben bunu kurtarırdık. Bunu şuruş için bilhassa eğer bilmeseyle kıynelhassa ben bunu boşa atış gerek. Fatır koysayla karaci işleş prinsip şuna kadar fatır koysayla bozken de kurtarırdı. Boşa atışayla hava çıkan diye çıkar orardı. İşleş prinsip ben şuna kadar. Şimdi benim oğlu eş ilanı yapsak bu olardı. Bana kudalısı Vigrus kemizden tügeldi. Nasip olsa Uzbekistan'ın borgenimden keyin. İmin şu yönelişte zor zor yengiliyle kütüyle. Ne tolk Uzbekistan'da? Hazır gip ettim. Hamas zinama zine, etapma etap, sekin sekirliği bilen. Lekin şu yönelişte bu içi Uzbekistan'da her bir adam tanıydıken dereceye kudalısı niyet kıyamam şunu. Bana tanışını haklıyım ben şuna kadar. Her bir de Uzbek. Şu yönelişte birinçilerden bu, hiç kim kuma gençlerine kıp hala tanılıp niyet kısın kettar o niyet kıdıgen. Niyetin gerişim için elbette like basıp, kullab, kuatlab, abone bulup, hadilit çakıp ortaklığı tanıştaki sıradan hadir şey kütüp olamam. Vibrutkamız tügeldi, hava cüdü yemez sık, terlip gittik. Ter çıkan payet, birden yesim geldi, halol mehnet. Yani iş anamızdan ter çıkıp mehnet kıl yapmış. Doğrusu bundan keyin albatta har qanday qiyinchilikdan keyin albatta muvaffaqiyat bor. Hozir menejerga aytaman endi. Yuk tushirib bo'ldim deb aytishdan oldin bir 5 minut o'tiraman mashinada hozir. Keyin aytaman. Chunki faqat ishdi ben. Odam o'zini ham o'ylashi kerak. Mashinada o'tirib bir 5 minut dam olamiz. Xullas xuddi aytganimdek bo'ldi. İtalya'dan hazır turgan joyimdan 51 kilometr uzoqlikka yangi zagruzka berdi. Hazır çıkıp borib endi o'sha yerdan yük yuklab qo'yamiz. Yevropada ham mana shunaqa katta-katta probkalar bor. Bugunga yarasha O'zbekistondagidan 100 barobar yomon bo'ladi. Lekin hech kimga biroq-biroqga signal qilib bunaqa narsa umuman yo'q. Naborot masalan probka payt bu palasiga o'tish kerak, bu palasiga o'tish kerak, qiyin bo'lib qolsa to'xtab yo'l beradi. Bir palasa bo'lib hamma to'g'ri yuradi. Hech kim mana bu tomondan yurmaydi. Birov-birov yo'lni qismaydi. Hech kim shoshmaydi, shoshayotgan bo'lsa ham qolganlarni ham o'ylaydi. Shularga besh ketaman. O'zbekiston bilan taqqoslamadim, shunchaki faktlarni aytib o'tdim. O'zbekiston tengdir O'zbekistonga, O'zbekiston yagona. Vatan vatan baribir. Ana shunaqa ko'pincha shunaqa vaziyat bo'lib qoladi. Men bilan qaraydi. Nima edi bu? Qarochi hozir mana shu zavodga kiraman. Aniqda bu chunki bu zavoddan avval yuklaganman, imenni shu joydan va bu zavodga kirib yuklaganimdan keyin hozir ko'rsataman sizlarga. Mon bilan tunnel orqali Fransiyaga ketaman. Ishonmaysizlarmi? Bunda kuzatinglarimiz. Hamma yoqdan hozir qo'yib beraman rampaga.
İtalyanlar bilan juda yaxshi kelishaman. Barib qarab aytib turgan yaxshi, chunki bir xil rampalarni orqa joyi neto bo'lib qoladi, siz rezinkangizga tushmay qolsa, agar oborib orqada nimagadir shikast yetishi mumkin. Shuning uchun agar orqangizda odam bo'lsa, to'g'ri ketyaptimi deb biroq so'rab qo'ysangiz, ziyon qilmaydi. Gazlab oborish qo'lingizdan keladi, lekin biroq so'rasangiz mana shunaqangi hurmat qilishadi, hattoki men ham hurmat qilaman aka sizni. Bu hurmat deganda men o'zimni katta olib, bu zo'r inson, вообще samimiy, ko'ngli ochiq ma'nosini aytib beryapman, oddiy hurmatning to'xtagan joyidan kamtar inson. Jaloliddin Ahmadaliyev juda ham yaxshi ko'raman qo'shiqlarini. Boring yo'q ketishi mumkin. Videolarimga qo'ymoqchi bo'laman, lekin YouTube avtorsga berish mumkin. Qo'ldan kelgancha ozginasini sizlarga eshittirishga harakat qilaman. Har doim mana shunaqa yuklaydigan payt, agar sargina bir bekor bo'lib qolsam, karton korobkalar yuklayapti hozir. Shunaqa vaziyatlarda musiqa, klip, kino ko'proq Jaloliddinni eshitaman, baribir Jaloliddin Ahmadaliyev. To'yimga ham chaqirish nasib qilsa, xudo xolasa niyat qilganman. Sevmeymenin brat yor varlar da tamam bulgen har aşkım arzu gel uşu köksü kazıp yolu bulgen siz bereksiz çırayı değiş olmuşum doğrusu sizlarga mana shu muzikalar bilan yo'llarda yurishimni ko'rsatmoqchi bo'laman, lekin YouTube bloklab qo'yadi, chunki egasi bor muzikani. Qani endi ruxsat berganda. Xullas, ishda davom etamiz. Mana shu joydan endi chiqib ketishimiz kerak. Juda ham bir tor joy. Narsalarga tirab-tirab aytamasangiz, buyoqdan chiqib ketish amri mahol. Chunki mana bu yoqda riskga qaychi qilib chiqib ketamiz bu yoqdan hozir. Nasib bo'lsa. Bu tomonimizda yog'ochlar, bu tomonimizda anaqa yashik. Ham bor Yevropada shunaqa tor, shunaqa tor. Iloji yo'q. Shuna qayda yuribsanmi desanglar, orqaga yanada qilib qo'yganman, hech qayerga ketib qolmaydi. Jaloliddin Ahmadaliyev aytgandek, men ham aqlim yetadi uni aql etgan narsaga deydi. Так, marotokka qo'yib qo'yib, menejer ishlayotganim bilsin. Ana shunaqa yuk yukladim bugun. Korobka, bu korobkalar ichida yana korobka bor. Qog'oz korobkalar, karton. Mana shu korobkalarni hozir Fransiyaga olib ketamiz. Bu orada pritsep mana hozir ko'rsatib o'tay sizlarga. Pritsepim mega bo'lgani uchun ko'pincha mana past bo'ladi va rampaga rezillariga mana pritsepimning mana bu rezillari to'g'ri tushmaydi. Ko'rgan bo'lsanglar, shuning uchun ham boya bir kishidan so'rab haydadim. Ba'zida mana shuni ko'taraman.
rampa baland bo'lsa, mana bunaqa qilib qaranglar, pabushkalar. Mana shunaqa ko'taraman ba'zida. O'zingizga tortib qo'ysangiz, yezdavoy rejim yurayotgan paytingiz o'zingizga tortib qo'yishingiz kerak mana shu. İçkariga itarib qo'ysangiz, hozir ko'targan holatimizda qotib turadi. Hozir tortib qo'yamiz, chunki ketyapmiz. Va international paper degan narsa bor. Qanaqadir ruxsatnoma, ushbu karton korobkalarni tashish bo'yicha ruxsatnoma qog'oz. Greta bu yerdan 20-30 km uzoqda ana shunaqa dokument oladigan joy bor. Men bilaman u joyni, chunki o'tgan safar o'sha yerdan oldim. Planshetdan adreslarga qarab birinchisi bilan to'rtinchisiga yuklagan joyim, 2 bilan 3 ga boradigan joyini belgilab, 33 ta palet, og'irligi 4 tonna 916 ekan. Og'irligini mashina nomeri, pritsep nomeri va qabul qiluvchi 23 ga pechat qo'yaman. O'zining orqa tarafiga pechatdan boshqa narsa o'tadi. Ko'rasizlarmi, bittasi menga, bittasi yuk tushiruvchiga, bittasi menga akalarga. International paper chiqarib beradiganlarga. Shunaqa qilib hozir dokument qilyapmiz. Menga ko'pincha mana shunaqa 1000 km orasidagi yuklar beriladi. Ora-orada masalan Italiyadan Italiyaga yurib qolmasam, hozir ham mana 960 km ekan. Mana shu yo'nalishga ketamiz Fransiyaga. Soat 19:28. Yana yarim soatdan keyin joy qidirish boshlayman. Biz hozirdan qidirish boshlayman. Kechagidagi vaziyat bo'lmasligi uchun. Bologna. Eshitganmisizlar shunaqa yo'l, shunaqa joy. Shu atrofda ekan bunda. Xullas, Xudoga shukr mana parkingga joylashib oldim. Ko'rishlar mumkin. Mana bunaqa parkovkani yaxshi ko'radiganlar fanatlar uchun parkovkani jinnisi master class. Hozir ko'rsataman. Xuddi kechagidagi joy. Bismillahirrohmanirrohim. Aplata daroga bu tarafda telepas. Men qo'rqib hamma yo'g'i qarayapti. Nima bo'ldi ekan? Kamerani ko'tarib turgan. Mana bu yoqqa joylashtirdim. Endi tushungan tushundi. Tushunmagan ham o'z biladi. Xullas, shunaqa joylashtirdim. Mana bu ham ja zo'r joylashtirmaganda oldimdagi. Shuning uchun shunaqa qo'yishga majbur bo'ldim. Endi qo'ldan kelgancha bu o'zi bu palasaga o'zi bu palasadan hech kim yurmaydi. Lekin shunday ham. Va nihoyat mana shunaqa manzarada, mana shunaqa joyda ovqatchaga qo'l urdim. Ko'rib bitta baho berasizlar. Keyin bu qanaqadir maqtanish uchun emas, yeyotgan ovqatim. Men vlog yo'nalishida video olaman. Faqatgina rulda o'tirib ketayotganim emas, hayotiy tarzlarimni bu Yevropada vlog deyiladi. Yo bo'lmasam Amerikada shunaqa vlog oladigan odamlar bor. Ular hayotiy tarzini, dasha ertalab turib, yuz qo'lni yuvib hamma narsani xullas videoga oladi. Shunga o'xshash videolar olishga harakat qilaman. Go'sht halol, mana so'raganlar uchun Fransiyada halol go'sht sotadi. Undan tashqari kartoshka, sabzi, pomidor Ispaniyadan olganman, mayda pomidor. Shirin ekan. Mana shunaqa gaplar qarindoshlar, qadirdonlar, qarindoshlarim ham kuzatadi meni. Shuning uchun ham ovqat nima ovqat qilib yeyotganimni ko'rsatishga harakat qilaman. Men yaxshiman, xavotir olmanglar. Albatta 15 soat ish davomidan keyin o'tirib ovqat qilib yeyish ham har kimga emas. Buni ham esdan chiqarmanglar. Har safar bir-biriga o'xshash bir xil ovqat qilib qo'ysam, noto'g'ri tushunmaysizlar albatta. Chunki yo'llarda ishlab, aytayotganimdek, ishdan keyin vaqt topib ovqat qilib yeyishga uspet qilmaydigan insonlar ham bor. Xudoga shukr, cho'chqa go'shtidan qilingan hot dog yemayapman. Ovqat qilib yeyapman har kun. Uzatish davom etamiz qani. Qanaqa ovqat bo'ladi bu? Menimcha mastava bo'lsa kerak. Chunki kartoshka bilan sabzini maydaroq to'g'radim. Go'shtni ham maydaroq to'g'rangan, to'g'ralgan. Davom etamiz.
Va nihoyat o'sha biz kutgan ovqat tayyor mana. Ko'rib turib baho berib qo'yasizlar. Agar kamchiliklar bo'lsa uzr. Menda bo'lsa 2.5 soat. 6.5 soat vaqtim qoldi uxlashga. Hali buni yeb bo'lgunimgacha ancha vaqt o'tadi. Ana shunaqa gaplar qadrdorlar. Yaxshi dam olinglar ertalabgacha. Xayrli tong amaga. Ertalab o soat 5:30 takroz va 9 soat 15 minut pauza qildik. 9 soatdan oshish kerak. Ko'ryapsizlarmi? Endi strana ochamiz. Вот водитель 1. Начало страны. Италия. Окей. Endi orqaga qaytib 5:30 ochganimiz esimizda qolishi kerak. Bugun 13 soat ishlaymiz, chunki 15 soatligimiz tugadi. Haftada o'zi 15 soatlik 3 marta beriladi. 3 kun podryad 15 soatdan ishladim. Yo'lga chiqamiz, davom etamiz. 1000 km, ya'ni shu 928 km masofani baribir bugun bosib o'ta olmayman. Bugun 550-600 km yo'l olsam kerak deb o'ylayapman o'zimcha. Davom etamiz. Zaftirik qilib yo'lga chiqib oldim. Xudo xolasa mana rasxodim hozir 49 litr ko'rsatyapti. 49 litr bu juda ham ko'p degani. 2 minutdan beri yuryapman mana. Xullas Parij atrofiga boramiz. Parijdan 50-60 km uzoqlik, yana o'shanaqa qishloqchalar. Bizani yo'nalishda shunaqa har doim. Bugun ekvivalentni chiqarish uchun 82 dan oshirmayman. Kun bo'yi 82 yuraman endi. Mana shunaqa qilib yursam o'zi kunning oxirigacha 21-22 litrgacha rasxodim pasayadi. Shoshib qayoqqa boraman? Bemalol. Xudo xolasa yo'lda davom etamiz. Mont Blanc, Cheriz Mont Blanc tunneli bilan. Tunnellar qiroli bo'ldim lekin shu yurishlarda. Siz yo'llardan o'tayekanmanmi, tunnellardan dedim. Bir qarasam Mont Blanc, bir qarasam Fréjus. İkalasidan ham 5-6 martadan ko'p o'tdim ikalasidan. Shu orada sizlar ham zerikib qolmanglar kommentariyada. Men uchun muhim bo'lgan narsa O'zbekistondan, O'zbekistonni qayerdansiz? Tojikiston, Qirg'iziston, hamma davlatdan kuzatuvchilarim bor. Qayerdan turib kuzatyapsiz? Yoki bo'lmasa hozir menga o'xshab musofirlar bo'lsa yozib qoldiringlar obyazatelni. O'qib chiqib e'tibor berib qarayman. Amaga. Yo'lda juda ham zo'r vaziyatlar bo'lsa davom ettiraman, chunki videomiz uzunligi ham uzun bo'lib ketdi. 40 minutdan oshib ketdi, adashmasam. Rulimda ozginagina razval bor, bilaman uni. Tabloda bir ikkita emas, 3-4 ta shubka bor. Hozir 10 minut yurdim. Ko'rayotgan bo'lsangiz, 2 minut yurgan paytim video oldim. 8 minut o'tib, rasxodim mana 28 litrga tushdi. Ana shunaqa o'rtacha rasxod hisoblab beradi bu. O'rtacha rasxodni sekin-sekin 82 da yuraversam, hozir 21-22 daga tushadi. Shunda ekvivalentni uchun menga yana plus pul qo'shib beradi firma. Turinda ketyapman hozir, Turindaman. Torino deb yozib qo'yibman. Keyin bitta yangilik sizlarga aytib o'tishim kerak. Xudo xolasa O'zbekistonga borsam, O'zbekistonga borganimdan keyin hozir juda ko'pchilik menga shogird olasizmi? Shogird qachon olasiz? Men sizga shogird tushmoqchiman deb yozadigan insonlar juda ham ko'p. Ularga bitta hozirdan motivatsiya ana. Nasib bo'lsa borsam, o'zim o'shanaqa qiziqadigan insonlarni mashinada yo'l yo'rig'ini ko'rsatib o'rgatish niyatim bor. Faqat sizlar E kategoriya olgan bo'lishingiz kerak. O'sha o'zimizning mashinada o'zim o'rgataman shaxsan o'zim.
Nima deysizlar shunga? Fikrlaringizni albatta yana yozib qoldiringlar. Kommentariy yozish bepul. Bemalol o'tirib yozaveringlar. O'qib chiqaman albatta. Nasib bo'lsa shunaqa yangiliklar. Yangi kategoriyani o'p tayyorgarlik ko'raveringlar. Takishda davom etamiz. Bu tog'lar Italiyani Alp tog'lari. Alp tog'lari İtalya ve Fransa'nın çigarası görülüşken dağılısı hazır Mont Blanc tüneli yani şu tağların orasından, tagiden, içiden utadığın cöyler var. Mont Blanc tünelinden çıkartken payetiz yani şu tağların oldudan utadığın cöyler yani var. Dağılısı bu adam cüda kubutken ben başta yodla oyken ben zaman böyle adı hazır ben şu tağların oldudan utamam buraya tagiden kareli zora manzara. Ama değilse de. Hiç kurun yürseyiz, lakin hiç nime görünmeydi. Daha kop karanlıkta kanaka tağı var, nime var görünmeydi. Bir marta hiç kurun video kıldım. İnşallah. Rasxat 20 litre düştü. Etkenimde 82 zor tezlik. 82 yursa rasxat kamayadi. Xullas parkingga to'xtadim. Hozir mana bu yerda aplata bo'ladi. Mont Blanc tunneliga bu yerda tualet, dush, hamma narsa bor ekan. Va men kollegani uchratib qoldim, qaranglar. Kraslan birga turibmiz hozir. Ikkalasi ham mana qap qizil bo'lib. Bizan firmada ishlar ekanlar, Belarusiyadan. Hozir ancha dardlashdik aka bilan. Endi yana yo'lga davom etaman, yo'lga chiqaman. Nega gaplar, tog'lar. Lekin vafshata krasota. Мне уже пора. Чего? Надо ехать. Давай 6 минут поставим и поедем. Минут? 6 минут. 6 минут. Хорошо, хорошо. Хорошо, жду. Жду, жду. Жду, жду. Ага, хорошо. Ана шунака. Булар билмаса экенлар да энди. Bu yoqdan yurmagan ekanlar. Men bir 5-6 marta o'tganman Mont Blanc'dan. Aytayaptilar 6 minut kutib tur, 45 minutligim o'tsin deb. Men 25 minut to'xtatman, как раз 30 minutligim chiqadi. Shunaqa gaplar, qadirdonlar. Yo'l ko'rsatib o'ramiz endi. Mont Blanc bo'yicha mutaxassis bo'lganman, qas. Orqamdan yuradi endi. Shunaqa gaplar. Qaraylar, probka bo'lib qoldi yana. Avtobanda problema bo'lyapti, deyapti. Mana ikkita odam gaplashib turibdi. Orqam vabshe probka bo'lib ketdi. To'rtta palasa bo'lib ketdik. Turibmiz endi. Mont Blanc tunnel ichida muammo bo'libdi. Shunaqa joyda kutib turamiz endi. Yaxshi bo'ldi, chidam olaman. Zo'r bo'ldi. Tiketni ko'rsataman birinchi. Tiketni yo'l boshida oldim. Bilsanglar, bayaq probka oldilar. Okay.
mana shunaqa gaplar. O'zi mana Fransiyaga kirish. Ko'ryapsizlar? Fransiyaga kiryapmiz. Italiyadan Fransiyaga o'tdik, xudo xolasa. Продолжайте ехать по дороге 4 километра. Xolasa mana endi o'sha 18 kilometrlik Mont Blanc tunnelidan o'tamiz birgalikda. Va bo'y salina. Ortasida mana shunaqa garmoshka deydimi, nima deydi? Mana shunaqa narsa qo'yilgan, 30 tezlikda yurish kerak. Taq etib ketadi hozir bo'lmasa. Qiynaldim, mana bu yerda qiynalasiz, og'ir yukda.
daftardan sonra bu şey yetmeye kalmadı. Endi xudo xolasa kun oxirida mana fully parking nomi Fransiyada bepul parking va dush ko'rishingiz mumkin. Hozir sharoitlarni bir ko'rsatib o'taman. Kelmoqchi bo'lgan insonlarga qiziq bo'lsa agar. Bu nogironlar uchun deb qo'yibdi. Agar bo'sh bo'lsa kirishingiz mumkin. Mana sharoitlari zo'r. Issiq suv, sovuq suv. Xullas, nimaiki kerak bo'lsa narsa bor. Bu nima ekan? Tualet ekan bu. Bu ham dush. Knopkani bosasiz, issiq suv, sovuq suv o'z normaga qo'yib suv chiqaradi. Mana shunaqa gaplar. Sushilka bor ekan soch quritishga. Bu bepul parkingdagi bepul dush. Mana shunaqa gaplar qadrdonlar, sizlar bilan qisqa yaqin vaqt ichida Abror Jahongirovich bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Hamma rahmat.